O'zbekiston sovet davrida asosan elektr energiyasini eksportyori bo'lib kelgan. Endi agar shu terminni qo'llay olsak, energetik kolchov bo'lgan, ya'ni qish vaqtida Amudaryoni suvlaridan suvi oqizmay uni bir joyda to'plab turib, bizga qishda suv kerak emas edi. U yozda tushirilardi. Lekin Amudaryodan elektr energiya olish Tojikiston uchun bu juda katta ahamiyatga ega edi. Ularda GESlar bor, gidroelektr stansiyalar. Amudaryodan suv oqsa, ularga vaqtdan suv oqsa, ularga elektr energiya chiqaradi. Ana shu yetmagan elektr energiyani qish vaqtida ular depozitlar, ya'ni turli suv omborlarida suvni ushlab turgani uchun, suvni pastga O'zbekiston vodiylariga haydamagani uchun ularda qishda energiya elektr energiyasi yetishmasdi. Bizda qishda elektr energiyasi qishda ko'proq edi. Tojikistonga biz berardik qishda elektr energiyasini. Yozda ular suvni tushirib olib, bizga suv kerak paytda suvni berardi. Lekin ularda elektr energiyasi ko'proq bo'ladi. Bizga yozda elektr energiyasi yetishmasdi. Shunda biz Tojikistondan olardik. To'rtta respublika, Qirg'iziston, O'zbekiston, Turkmaniston va Tojikiston energetik kolchovda bo'lgan, ya'ni energetik halqada bo'lgan. Ya'ni turli vaqtlarda biz bir-birimizga elektr energiya sotganmiz, lekin umumiy hajmini olganda O'zbekiston boshqa respublikalarga elektr energiyasini yetkazib bergan ko'proq olgandan ko'ra. Shuning uchun bugungi kunda biz sanoatimiz rivojlangani uchun, qishloq xo'jaligimiz rivojlangani uchun biz o'zimizga hozir elektr energiyasi yetishmayapti. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, elektr energiyasini ishlab chiqarish asosan gazni yoqish bilan bog'liq bo'lgani uchun bu sohada ham yangi texnologiyalarni joriy etish juda bir katta ahamiyatga ega. Endi bugungi kunda biz elektr fotovoltaik texnologiyalarni joriy qilishga ham e'tibor bersak kerak bo'ladi deb o'ylayman. Endi mana o'tgan yili Markaz bankining aytishicha 7 milliard dollar mablag' asosan arzon kredit sifatida mahalliy tadbirkorlarga berilgan. Lekin ayni paytda qishloqlarda, viloyatlarda, hatto viloyat markazlarida deylik, hatto Toshkentda o'zida ham har kuni svet o'chyapti, gaz ta'minotida muammolar. Svet va gaz ta'minoti bo'lmasa, bu mablag'lar qayerga sarflangan, nima ishlab chiqara oladi gaz va svetsiz tadbirkor? Abdulla aka. Baraka toping. Shuning uchun ham biz gapimizni aynan shundan boshladik. Prezident ham alohida shunga e'tibor berdiki, elektr va gaz ta'minoti infrastruktura deganimizda, qishloq xo'jaligi infrastrukturasi deganimizda aynan shu nazarda tutilganda. Men aytmoqchi bo'lganimki, u tadbirkorlarga 7 milliard dollar miqdorida kredit berilgani, bu to'g'risini aytganda siyosiy jihatdan juda muhim tadbir edi, lekin iqtisodiy samaradorligi jihatdan bu samarani bermadi. Sabab bu kreditlar asosan tijorat banklari, davlat tijorat banklari orqali raznaryadka bilan hokimiyat organlarining zo'ravonligi bilan kerak-kerak emas odamlarga tarqatilgan. Ya'ni tadbirkorlikning T harfini ham bilmaydigan, o'zi nima qilsa pul ishlab topadi-yu, shuni yana pulni bir so'm, ikki so'm qiladi oladigan tadbirkorlarga berilmay, qo'pol qilayotganda eshmat toshmat ro'yxat bo'yicha kim sal qo'lidan ish keladi deb raznaryadka bilan tarqatilgan pullar. Balki shunchaki o'g'irlangandir, Abdulla aka. Bir qismi o'g'irlangan, o'g'irlangan. Mana fakt shuki, 7 trillion so'mga yaqin pul bugungi kunda banklarga qaytib kelgani yo'q. Bu juda katta summa. Banklar, ayniqsa davlat tijorat banklari bugungi kunda o'zini likvidlik darajasi bo'yicha juda nochor ahvolda. Bu hamma biladigan narsa. Shuning uchun u yuqoridan turib kredit tarqatish masalasi emas, umumiy tadbirkorlik muhitini rivojlantirish kerak. Bugungi kunda menimcha bu masala juda tushunarli holatlar ko'paydi, chunki Markaziy bank ham tushunib turibdiki, bugungi kundagi kredit stavkalari ancha yuqori bo'lib ketgan. Agar shularni qayta ko'rib chiqib, tadbirkorlarga kredit lizingga olish sharoitini yaratib bermasa, investitsiyalar mamlakatda bo'lmaydi. Chunki aytganimdek, asosiy investitsiya mahalliy tadbirkordan keladi. Mahalliy tadbirkor faqatgina o'zining foydasinigina qayta ishlab chiqarishga jalb qilgani bilan u yetmaydi. Buning uchun bank lizing tashkilotlari katta yordam berishi kerak. Yana bir jihati o'tgan yillardagi tajribada kuzatilgan, Abdulla aka. Masalan, 2002-yildan to 2011-2012-larigacha 7-8% o'sha yalpi ichki mahsulot
hajmi o'sishi qayd etildi rasman O'zbekistonda. Xalqaro hisobotlarda ham shunday, mahalliy hisobotlarda ham shunaqa. Lekin ayni paytda bu o'sish odamlarning real daromadlarida ko'rinmadi. Hozir vaziyat o'zgarayotganini biron bir belgisi bormi? Ya'ni mana prezident aytayaptiki, 100 milliardga chiqaramiz deyapti. Lekin o'sha eshmatni, toshmatni yoki oddiy Rossiyaga borib ishlayotgan migrantni ham daromadda o'sish bo'ladi deb ayta olamizmi? Buni men 30 dekabrda chiqqan 2020 yilga mo'ljallangan davlat byudjetini ijro etish chora-tadbirlari haqidagi prezident farmoniga, qaroriga murojaat qilgan bo'lardim. U yerda Moliya vazirligini asosiy bir vazifalaridan biri moliyalashtirishda erishiladigan natijaga qarab moliyalashtirishni tizimlashtirishni kiritish. Birinchidan, ikkinchidan qurilish, avtomobil yo'llari qurilish sanoati, oliy ta'lim muassasalari, sog'liqni saqlash muassasalarida katta bir tekshirishlar o'tkazib, ajratilgan mablag'lar to'g'ri ishlatilganmi yo'qmi buni tekshirish hozir juda katta bir vazifa qo'yilgan. Ya'ni bu narsa davlatning o'zidan boshlanyapti. Davlat o'z ajratgan mablag'lari to'g'ri ishlatilganmi, maqsadga muvofiq ishlatilganmi buni tekshirishdan boshlaydi. Ikkinchisi albatta aholining eng kam ta'minlangan qatlamlariga yordam berish masalasi ham katta bir masala bo'lib qo'yilyapti. Buni endi pensiya va oliylarni oshiribgina emas, balki bir boshqa bir yo'nalishlarni ham o'ylash kerak bo'ladi Moliya vazirligi. Chunki siz aytganingizdek, agar aholi real mablag'lari, real daromadi oshishini o'z ko'zi bilan ko'rmasa, ular hech qanday islohotlarga ishonmaydi.